Salom, obunachilar! Sizlar bilan men Seyna, yonimda Elza. Elza, salomlashib qo'y. Yo, salom hammaga. Sizlar bilan men Elza. Bugun, obunachilar, tushunib bo'ldi. Ketdik. Bir, ikki, uch. Bo'ldimi? Elza? Да. Bu do'konimiz. Oldingi videoda ham artefakt bilan ko'rgansizlar. Da qurganmiz ikkimiz. Yuringlar. Maktab qurdik biz uchalamiz a. Mana maktab degan Elzaki. O'zi mani hayol. Bu Elza qurgan maktab, mana uning sinfim. Men o'zim yozgan bu yoqqa 5 B sinfda sinf. Bu men qurgan sinf. Mana. O'zi maktab meni hayolimga kelgan. Да. Mana buni men qurganman. Qayerda kuchuk o'tiribdim, shunaqa. Mana. Kuchuk? Да. Kuchuk o'qishini biladimi? A, bilmayman. Ketdik. Ay. Qayerdasi, yur ket. Bu Elza qurgani, mana Elza. Voy, voy, voy. Ketdik. Bu maktab bo'ldi. Sizlarga Elzaning uyiga обзор qilamiz, yur, Elza. O, to'g'ri. Namuncha tez yuribsiz? Ketdik. Voy, ketdik. Elzaning uyiga обзор qilamiz. Mana. Shunaqa yo'l. Да, shunaqa yo'l. Mana Elzaning uyi. Mana o'zi qurgan, biz ham yordam berib mana. Eh, Elzacha, bu yoqqa keling-da. Senachi, qanaqa Elzachi? Sen. Qanday o'tding? O'tdingmi? Voy! Elza, zo'r qildingmi? Hech nima qilmaydi, hozir boraman. Artefaktning uyiga обзор qilamiz mana. Artining uyi. Hozir men ham boray, men ham boray. Kelaver. Oh, o'zi qilib tashlagan buni-da. Hammasi eliksir, andaylar. Nega menda? Nima bo'ldi? Короче. Aha. Mana. Ketyapman. Aha. Hozir sening uyingga ketyapman. Turaver, hozir boraman. Men. Anita, turibsan-ku maktabning orqasida. Do'konning, magazinning orqasida. Ya. Ha, nima qilyapsan? Hozir.